Avvalambor assalomu alaykum. Juda ham xursandman mana shu tadbirda qatnashganim uchun. Sizlarga katta rahmat. Sizlar qo'limizdan kelgancha mana shu o'zimizni, vatanimiz uchun jonimizni berishga tayyormiz. Juda ham xursandman. O'zbek maqomlarini ijro etdim. Hamma xursand bo'lib eshitishdi, qabul qilishdi. Ma'lum bo'lishi Stokgolmdan kelibsiz bu bazaga. Stokgolmdan keldim. Hozircha men shved guruhi bor, ya'ni nima deydi, ansamblim bor. Ular bilan. Ya'ni shvedlar ishtirokida. Shvedlar ishtirokida mana shu o'zbek maqomlarini, o'zi maqom ansambli, ansamblimni nima deydi, nomi ham. Ular bilan mana shu o'zbek maqomlarini juda ham yuragimda, o'zbek tilida shvedlar, shvedlar maqomni juda ham yaxshi qabul qilishadi. Yaqinda bir oy oldin konsert berdik o'zbek maqomlarini, ya'ni jazz bilan birgalikda, lekin o'zbek tilida, Stokgolmda. O'shani juda ham yaxshi qabul qilishib, mana nima deydi, o'zlarini gazetalariga chiqarishdi. O'zbekiston haqida juda ham chiroyli so'zlar yozildi. Biz uchun juda bu baxt deb o'ylayman. Nima uchun aynan Stokgolm? Nima uchun Londonda emas, Parijda emas? Londonda bir yil oldin konsert berdik. Bu yerda ham shvedlar bilan maqom shu BBC da chiqqandi. Lekin maqom guruhi nima uchun aynan Stokgolmda tuzdingiz? Biror xos sabab bormi? Yo'q, aynan shvedlar ishtirokida. Yo'q, ularda qiziqish ko'proq bo'ldi. Ularda qiziqish ko'proq bo'ldi. Birinchi men o'zbeklar bilan tuzgandim. Ular biroz nima o'zlarining ishi bilan band bo'lib ketishdi. O'sha konsertlarda eshitib, nima deydi, ular qiziqib o'zlari xohladi chalishni. Keyin bir ikki konsertlarda nima jazz bilan birgalikda qildik. Juda ham chiroyli chiqdi. Hozir o'zlari nima taklif qilishadi, shu o'zbek maqomlarini o'zbek tilida. Endi shved televideniyasida, ommaviy axborot vositalarida maqom san'atiga, o'zbek maqom san'atiga bo'lgan qiziqish qanday? Sizning guruhingiz faoliyatiga bo'lgan qiziqish qanday? Endi shaxsan o'zingizga bo'lgan qiziqish qanday? Qiziqishi juda ham kuchli. Hozircha unaqa televideniyadagi chiqmadik, hozir gazetaga chiqdik, radioga chiqdik. Xudo xolasa endi yaqin kunlarda mana shu nima deydi, televideniyaga ham chiqarishmoqchi. Endi shu maqom guruhingiz bilan boshqa Yevropa davlatlari, bundan tashqari masalan Amerika Qo'shma Shtatlarida deylik, Kanadada deylik, konsertlar berish niyatlaringiz, rejalaringiz ham bormi? Ya'ni o'zbek maqomini yanada ko'proq targ'ib qilish. Xudo xolasa niyatlarim bor. Amerikada ham, Gretsiyada berdik, Finlandiyada, keyin Stokgolmda, hamma shaharida, mana Londonda. Xudo xolasa bundan keyin yana o'zbek maqomlarini butun dunyoga shu ijro etishni juda ham orzu qilib qo'ydim. Endi tasavvur qiling, maqom yo'nalishida aytilayotgan ashulani she'riga, g'azaliga yuklangan ma'ni, mazmun ozmuncha emas. Bu juda ham mashaqqati bor, o'ziga mashaqqati bor. Chunki shvedlar bilan ijrosi bir, uni ma'nosini anglash bir mashaqqat. G'arb auditoriyasiga maqomni butun mag'zini yetishtirib berish, yetkazib berish qiyin bo'lmayaptimi? Qiyin. Endi shvedlar juda ham qiziqishadi, chunki muzika chalganda ular bilishi kerak nima haqida. Siz butun maqomni tarixini gapirib berishingiz kerak, nima haqida kuylayman. Ular ham chalganda bilishi kerak, o'shanga qiziqadi. Men gapirib beraman. Ustozim mana rahmatli Kamina Ismoilova xalq artisti, O'zbekiston xalq artisti, hozir rahmatli bo'lib ketdi, joylari jannatda bo'lsin. O'shalarni bizni mevalarimiz. G'azalingizni mazmun mohiyatini tarjima qilib berasiz, yetkazishga harakat qilasiz. O'z qo'limdan kelgancha tarjima qilib beraman. Maqom haqida qancha meni o'zimga yarasha nima tushuncham bor, shuni yetkazib shved tilida, shved tilida tushuntirib beraman. Ularni anglashlari qanday, tushunishlari qanday? Ular juda ham qiziqadi. Munosabatlari qanday? Munosabati juda, ya'ni tan oldirib oldingiz, yetkazib bera oldingiz? Yetkazib bera oldim deb o'ylayman, chunki o'zlari xohlayapti. Yana mana oktyabr oyida festivalda o'zbek maqomini ijro etamiz. Nima uchun O'zbekistonni o'zida ijodingiz davom ettirmadingiz? O'zbekistonda ijodim davom ettirganman oldin, hozircha men ish bilanman. Xudo xohlasa O'zbekistonda ham davom ettiraman. Menga qiziq g'arbda qanaqadir o'zbek, o'zimizni o'zbek maqomlarini, laparlarini nima ijro etish juda ham qiziq. Endi disklar yozish ma'nosida deylik. Disklarim chiqdi. Qayerda? Qancha sonda? Stokgolmda chiqdi. Stokgolmda. Qiziqish qanday, sotilishi qanday bo'ldi? Yaxshi, o'sha proyektlarni o'zlari sotib o'zimizga ham berishdi. Ya'ni afsusdamasiz? Yo'q, afsusdamasman. Nimaga afsusdamasman bilasizmi? Chunki men o'zimni tilimni, o'zga bir yur, o'zga bir madaniyat, endi o'ziga yarasha qiyinchiligi bor, madaniyati boshqa. Lekin men nimaga xursandman bilasizmi? Nimaga qiyinchilikni his qilmayman? Chunki men o'zimni tilimda, ona tilimda sevib, ustozlarim o'rgatgan maqomlarni o'zim yurakdan xohlab, ya'ni o'zimni xohishim bilan ijro etaman. Keyin shu o'zim nima deydi, yetishtirib beraman o'shani eshitadigan tomoshabinga, yo bo'lmasa eshitadigan
shved bo'lsin, boshqa millat bo'lsin, tilini tushunmasa-da, ovozim bilan qanaqadir yetkazib beraman deb o'ylayman. Endi tasavvur qiling, O'zbekistonni madaniy merosi nihoyatda boy. Bu tarixiy boshqasini qo'yib turing. Ya'niki, g'arbga tanitish kerak bo'lgan. Nima ishlar qilinish kerak shu yo'lda deysiz? Ya'niki, buni sizga yetarlicha tajriba bor. Siz g'arbni hayotini ko'rdingiz, hammasini ko'rdingiz. Hozir siz xulosa o'laroq bir tavsiya ayta olasiz, to'g'rimi? Ha, bizda endi yurtimiz hamma narsaga boy mana. Bizning madaniyatimiz, san'atimiz, umuman kiyimlarimiz. Mana bu kiyim nima deydi? O'zimizni atlaslarimizni o'zini so'rashadi. Kelishini ham ayting. Kelishini ham hammasini so'rashadi. Juda ham qiziqadi. Menda shunaqa uyimda turibdi hammasi. Atlaslar, to'nlar har doim nima maqom aytganda o'zingiz. Siz milliy libosda. Milliy libosda aytaman. Ham maqomni targ'ib qilasiz, ham milliy liboslarimizni targ'ib qilasiz. Milliy urf-odatlarimiz, an'analarimiz hammasini bir elga targ'ib qilasiz, to'g'rimi? Endi hozir bizning muloqotimiz jonli bo'lyapti. Sizni ko'rib turgan tomoshabinlarga tilaklaringiz va agar malol kelmasa, shu g'arb auditoriyasini tan oldirgan o'sha maqom yo'nalishida aytilgan ashulangizdan ikki shingilni xirgoya qilib bersangiz bunga qadar. Marhamat. Hammaga omad tilayman. Mana shu bizni ko'rib turganlar, iloyim yurtimiz har doim gullab yashnasin. Biz qo'limizdan kelganicha o'zimizni hissamizni qo'shamiz. Endi madaniyat bo'yicha biz o'zimizni qo'limizdan kelgancha hammani omadini bersin. G'arbda yashayotgan o'zbeklarimiz, yurtimizda yashayotgan o'zbeklarimiz har doim boshlari omon bo'lsin. Biz jonimizdan, yuragimizdan vatanimizni sevamiz. Umrimizni oxirigacha biz o'zimizni xizmatimizni, o'zimizni qo'limizdan kelgancha hissamizni qo'shamiz. Hozir men ustozim O'zbekiston xalq artisti Komla Ismoilova o'rgatgan bir shingilli maqom aytib beraman. Kattakon rahmat sizga avvaldan. Yo'l bo'lsin, yo'l bo'lsin, bosgan izlaring gul bo'lsin, bosgan izlaring gul bo'lsin. Olmaning nozikligidin ko'rinar durdonasi bargiga shabnam tushib diya voy manuni divonasi voy manuni divonasi. Kattakon rahmat sizga, ijodingizga barakalar, omadlar tilab qolamiz. O'zbek madaniyati, san'atini dunyoga targ'ib etish tanishda charchamang.